Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar, hurmatli yurtdoshlar. Mana bugun 23-may haftaning shanba kuni kelayotgan Qurban hayit bayramingiz bilan chin qalbdan tabriklab qolaman. Bugun bir ozroq bo'lsin video tayyorlashga harakat qildim, qo'limdan kelguncha. Ozroq tanaffusdan keyin video tayyorlash ham qiyinlashib qoldi, chunki gapirishlarim ham o'zgarib qolgan. Kamchilik va xatoliklar bo'lsa uzr so'rayman do'stlar. Videomizni tomosha qiling. Oxirigacha ko'ring. Yoqsa bir dona like bilan kommentariy yozib qo'yishni unutmangizlar. Yaxshi kayfiyat tilagan holda aziz obunachilar, bugun video rolikni boshladik. Sizlar bilan Yo'lchibek Xudanazar bo'ldi. Hurmatli obunachilar, mana boshlanishiga Buxoro viloyatidan Ural Bortoy mashinamizdan boshladik. Mashinamizning ishlab chiqarilgan yili 1990-yil chiqqan. Holati yaxshi, narxini 7000 dollar deb aytgan akamiz. Qiziqib ko'rgan akalarimiz uchun telefon nomer 99 kodi bilan 703 25 70 mana shu nomerga aloqa chiqib, akamizdan kerakli ma'lumotni olishingiz mumkin. Hurmatli obunachilar, keyingi texnikamiz Qo'qon shahridan Ural samosval mashinamiz bo'ladi. Motori ZL31 dek qo'yilgan deyapti. Holati juda yaxshi. Mana o'zingiz ham ko'rib turibsiz holatini. Narxini 13000 dollar deyapti degan akamiz. Qiziqib ko'rgan akalarimiz uchun telefon nomer 97lik kodi bilan 955 02 14 mana shu nomerga aloqa chiqib, akamizdan barcha kerakli ma'lumotlar olishingiz mumkin. Mashinamizning mana sostenalarini o'zingiz ko'rib turibsiz. Ichki salon qismi, tashqi ko'rinishlari chotki. Hurmatli obunachilar, keyingi texnikamiz Buxoro viloyatidan ko'rib turgan mana pogrichkimiz sotiladi deyapti. Sostenalar yaxshi, ishlab turgan texnika deyapti. Akamiz narxini 100 million so'm deyapti ekan. Qiziqib ko'rgan akalarimiz uchun telefon nomer 94lik kodi bilan 540 00 47. Mana shu nomerga aloqa chiqib, texnikamiz haqidagi barcha ma'lumotlar olishingiz mumkin. Hurmatli obunachilar, keyingi texnikamiz Jizzax viloyatidan mana ko'rib turgan ekskvatorimiz sotiladi deyapti. Ekskvatorimizning ishlab chiqarilgan yili 1967-yil chiqqan ekan. Kovushi 2.5 kubali deyapti. Holati yaxshi, ishlab turgan texnika deyapti. Narxini 12000 dollar deyapti ekan akamiz. Qiziqib ko'rgan akalarimiz uchun telefon nomer 94lik kodi bilan 655 70 87 mana shu nomerga aloqa chiqib, akamizdan kerakli ma'lumotlar olishingiz mumkin. Hurmatli obunachilar, keyingi texnikamiz Samarqand viloyatidan pogruzchik traktorimiz sotiladi deyapti. Ham ekskavator, ham pogruzchik. Holati juda yaxshi. Komplekt hammasi bor deyapti, odboyniki bilan birga. Narxini 33000 dollar deyapti akamiz. Qiziqib ko'rgan akalarimiz bo'lsa, telefon nomer 97lik 854 15 15 mana shu nomerga aloqa chiqib, akamizdan barcha kerakli ma'lumotlar olishingiz mumkin. Hurmatli obunachilar, keyingi texnikamiz mana ko'rib turganingizdek Andijon viloyatidan ham kamaz ham kran vazifasini bajaradigan texnikamiz. Strelasi kranimizning 9 metr 2 tonna 200 gacha yuk ko'taradi deyapti. Mashinamizning motori qilingan deyapti. 52 motor qo'yilgan ekan. Holati yaxshi, ishlab turgan mashina deyapti. Narxini 17000 dollar deyapti akamiz. Realni oladigan akalarimiz uchun telefon nomer 93lik 706 62 67 mana shu nomerga aloqa chiqib, barcha kerakli ma'lumotlar olishingiz mumkin. Hurmatli obunachilar, keyingi texnikamiz avtokran mashinamiz sotiladi deyapti. Holati yaxshi. Texnik ko'rikdan 2021-yilgacha o'tgan deyapti. 10 tonnagacha yuk ko'taradi. Sterilasi 16 metrgacha cho'zilar ekan. Narxini 11000 dollar deyapti akamiz. Qiziqib ko'rgan akalarimiz uchun telefon nomer
91lik kod bilan 338 62 11 manzil Navoiy viloyatida ekan, bemalol aloqa chiqib narxini kelishingiz mumkin akamizdan. Hurmatli obunachilar, keyingi texnikamiz Andijon viloyatida mana ko'rib turgan traktorimiz sotiladi deyapti. Holati yaxshi, balonlari ham yaxshi, o'rtacha holatda ishlab turgan texnika deyapti akamiz. Narxini 120 million so'm deyapti ekan. Qiziqib ko'rgan akalarimiz uchun telefon nomer 93lik kodi bilan 515 88 26, mana shu nomerga aloqa chiqib akamizdan kerakli ma'lumotlar olishingiz mumkin. Hurmatli obunachilar, keyingi texnikamiz Samarqand viloyati Ishtixon tumanidan T25 traktorimiz sotiladi deyapti. Traktorimizga qo'shimcha pulik hamda tilichka DQ bilan birga sotarkan akamiz, narxini 4000 dollar deyapti, kelishtirib berar ekan. Akkumulyator yo'q ekan, akkumulyator qo'ysa yarim oboratda ishlaydi deyapti akamiz. Qiziqib ko'rgan akalarimiz uchun telefon nomer 99lik kodi bilan 731 46 55 mana shu nomerga aloqa chiqib akamizdan kerakli ma'lumotlar olishingiz mumkin texnikamiz haqida. Hurmatli obunachilar, keyingi texnikamiz Toshkent shahridan MTZ T40 traktorimiz sotiladi deyapti. Sasenasi yaxshi. To'rttalani baloni ham tortadi deyapti. Balonlari o'rtacha holatda, narxini 50 million so'm deyapti akamiz. Traktorimizga qo'shimcha prinsipi bilan birga sotar ekan. Qiziqib ko'rgan akalarimiz bo'lsa, telefon nomer 99lik 847 27 10 mana shu nomerga aloqa chiqib texnikamiz haqidagi barcha ma'lumotlarni olishingiz mumkin. Hurmatli obunachilar, keyingi texnikamiz Xorazm viloyati Urganch tumanidan T21 traktorimiz sotiladi deyapti. Traktorimizni bug'doy, arpa, soya, mosh chiqaradigan tiku yasashgan. Traktorimizning narxini 16 million so'm deyapti. Qiziqib ko'rgan akalarimiz bo'lsa, telefon nomer 94lik 236 04 24 mana shu nomerga aloqa chiqib akamizdan texnikamiz haqidagi barcha ma'lumotlar olishingiz mumkin. Hurmatli obunachilar, keyingi texnikamiz Namangan viloyatidan T28 traktorimiz sotiladi deyapti. Holati yaxshi, ishlab turgan texnika deyapti, motor bo'lgan deyapti. Narxini 15 million so'm deyapti akamiz. Qiziqib ko'rgan akalarimiz bo'lsa, telefon nomer 94lik kodi bilan 300 36 23 mana shu nomerga aloqa chiqib yaxshiroq ma'lumot olishingiz mumkin akamizdan. Hurmatli obunachilar, keyingi texnikamiz Qashqadaryo viloyatidan T28 traktorimiz sotiladi deyapti. Bitta tilichkasi bilan birga sotar ekan. Holati yaxshi, balonlari o'rtacha holatda. Sasenasi yaxshi deyapti akamiz. Narxini 30 million so'm deyapti ekan, kelishtirib berar ekan. Murojaat uchun telefon nomer 91lik kod bilan 221 04 31 Zoir aka, mana akamizdan yaxshiroq ma'lumot olishingiz mumkin. Hurmatli obunachilar, keyingi texnikamiz Namangan viloyatida mana ko'rib turgan traktorimiz, texnikamizning barcha komplekt hammasi bor deyapti. Holati ham juda yaxshi deyapti hammasining. Narxini 70 million so'm deb aytib o'tibdi akamiz. Narxini kelishtirib berar ekan. Qiziqib ko'rgan akalarimiz uchun telefon nomer 94lik kod bilan 563 38 13 mana shu nomerlarga aloqa chiqib akamizdan kerakli barcha ma'lumotlar olishingiz mumkin. Qolgan ma'lumotlarni ham ekranda yozib o'taman, bemalol ko'rishingiz mumkin. Hurmatli obunachilar, keyingi texnikamiz Buxoro viloyatidan Yumzi Malyutka Pogoruchik traktorimiz sotiladi deyapti. Holati yaxshi, ishlab turgan traktor deyapti akamiz. Narxini 45 million so'm deyapti ekan, kelishtirib berar ekan. Qiziqib ko'rgan akalarimiz bo'lsa, telefon nomer 91lik 410 09 01 mana shu nomerga aloqa chiqib kerakli ma'lumotlar olishingiz mumkin akamizdan.
Hurmatli obunachilar, keyingi texnikamiz traktor TTZ. İkkita prinsipi bilan ham sitkalari ham bor deyapti akamiz. Dokumentlari ham bor, holati juda yaxshi. Narxini 44 million deyapti ekan akamiz, kelishtirib berar ekan. Manzil Xorazm viloyati Urganch tumanida ekan. Murojaat uchun telefon nomer 97140 1700 mana shu nomlik aloqa chiqib akamizdan kerakli ma'lumotlar olishingiz mumkin. Hurmatli obunachilar, keyingi texnikamiz Qo'qon shahridan T28 traktorimiz sotiladi. Traktorimizning ishlab chiqarilgan yili 1996-yil chiqqani, motori ochilmagan deyapti akamiz, samosval prinsipi ham bor deyapti. Qo'shimcha bartoy qismlari ham bor, narxini kelishamiz deyapti. Narxi 35 million so'm. Qiziqib ko'rgan akalarimiz uchun telefon nomer 91156 5775 mana shu nomerga aloqa chiqib kerakli ma'lumotlar olishingiz mumkin akamizdan. Hurmatli obunachilar, keyingi texnikamiz Qashqadaryo viloyati Kitob tumanidan motoblok apparatimiz sotiladi deyapti. Apparatimiz hali yangi deyapti. Narxini 13 million so'm deyapti akamiz. Qishloq xo'jaligiga hovlilar haydashga yaxshi apparat deyapti akamiz. Narxini 13 million deyapti ekan. Murojaat uchun telefon nomer 97386 1376 mana shu nomerga aloqa chiqsangiz, akamizdan kerakli ma'lumotlar olishingiz mumkin. Hurmatli obunachilar, keyingi texnikamiz Qashqadaryo viloyatidan yumizi pogruzchik traktorimiz sotiladi deyapti. Sassenalari o'rtacha holatda ishlab turgan texnika deyapti. Motori MTZ 80niki deyapti akamiz. Qiziqib ko'rgan akalarimiz bo'lsa oladigan, murojaat uchun telefon nomer 93 242 2242 mana shu nomerlarga aloqa chiqib kerakli ma'lumotlar olishingiz mumkin akamizdan. Hurmatli obunachilar, keyingi texnikamiz Surxondaryo viloyati Dinov tumanidan T28 traktorimiz sotiladi deyapti. Bitta telichkasi bilan birga sotar ekanmiz. Holati yaxshi, ishlab turgan texnika deyapti ekanmiz. Narxini 15 million so'm deyapti ekan. Qiziqib ko'rgan akalarimiz bo'lsa, telefon nomer 99lik kodi bilan 269 98 56 mana shu nomerga aloqa chiqib, akamizdan barcha kerakli ma'lumotlar olishingiz mumkin. Hurmatli obunachilar, keyingi texnikamiz Toshkent shahridan T28 akvarium kabinali traktorimiz sotiladi deyapti. Holati yaxshi. Qolgan ma'lumotlarni barchasini telefonda deyapti akamiz. 99lik kodi bilan 893, kechirasiz 93lik kodi bilan 578 93 73 mana shu nomlarga aloqa chiqib, akamizdan barcha kerakli ma'lumotlar olishingiz mumkin. Traktorimizning narxini 800 dollar deyapti ekan. Bemalol aloqa chiqishingiz mumkin akamizga. Hurmatli obunachilar, keyingi texnikamiz Toshkent shahridan mana ko'rib turgan pogruzchikimiz sotiladi deyapti. Ishlab turibdi, holati yaxshi, o'rtacha deyapti akamiz. Narxini 56 million so'm deyapti ekan akamiz. Qiziqib ko'rgan akalarimiz bo'lsa, oladigan telefon nomer 99lik kodi bilan 817 1577 mana shu nomerlarga aloqa chiqib, akamizdan barcha kerakli ma'lumotlar olishingiz mumkin. Ularni oladigan akalarimiz bo'lsa. Hurmatli obunachilar, bugungi video roligimiz o'z nihoyasiga yetdi. Kamchilik va xatoliklar bo'lsa, oldindan uzr so'rayman. Texnikangizni sotmoqchi bo'lsangiz yoki reklamaga bermoqchi bo'lsangiz, opsiyada Telegram sahifam bor, saytim bor. Bemalol aloqa chiqishingiz mumkin. Keyingi videolarda ko'rishguncha sog' bo'ling, salomat bo'ling deya xayrlashib qolamiz.